O'zbekistonda qish uchun hisoblaganda issiq ob-havo kuzatilmoqda. Ayni kunlarda Qozog'istonda shunday ob-havo hukm surmoqda. Oo, mana qaranglar, Almaty. Tavoqsoq qus. Tündagi ayozni qaranglar. Oo, ikki qatqatdi. Oo, chiqdi. Ne degan? Oo, üstüne tishqan bo'lib birdan kelgan chiqdi. Bağış can gerek. Памятник дейсі. Қатқап. O'zbek san'ati og'ir judolikka uchradi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dovudiy ovoz sohibi Lazga ansamblining va Xorazm san'atining ustunlaridan biri bo'lgan ustozimiz Rahmatjon Qurbonovni bu yorug' olamni tark etdi. Ustozning oxiratlari obod joylari jannatdan bo'lsin. Usta san'atkor Dovudiy ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonovning janoza marakasi 18-yanvar soat 14:00 da Xiva tumanida o'zi yashab o'tgan uyida bo'lib o'tadi. Qashqadaryo hokimlari davolanish uchun Toshkentga jo'natildi. Qashqadaryo viloyati tuman va shahar hokimlari tibbiy ko'rikdan o'tish va davolanish uchun Toshkent shahriga yo'l oldi. Hokimlarni Qarshi temir yo'l vokzalidan kuzatish marosimida Zoir Mirzayev ham ishtirok etdi. Tarixda birinchi bor davolanish uchun bormoqdasizlar. Demak, dam olishga boryapmanmi yoki davolanishga degan fikr hammada bo'lishi kerak. Sizning salomatligingiz jamiyatga ham, oila a'zolaringizga ham kerak. Ertadan o'rinlaringizni vaqtincha yoshlar egallaydi. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, xalqchil bo'lishning birdan bir usuli xalqni dardu tashvishlarini ichida bo'lish. Yosh rahbarlardan zora bittagina xalq dardiga yechim topolsak ham bu katta yutuqdir, deydi Zoir Mirzayev. Qayd etilishicha viloyat hokim o'rinbosarlari tuman va shahar hokimlari 10 kun davomida Chinobod Plaza sanatoriyasida tibbiy ko'rik natijalari asosida davolanib qaytadi. Indoneziyada dahshatli zilzila qurbonlari soni soatiga ko'paymoqda. Indoneziyaning Sulawesi orolidagi 6.2 balli zilzila qurbonlari soni 78 kishiga yetdi. Indoneziyaning g'arbiy Sulawesi viloyati ma'murlari zilziladan keyin mintaqada favqulodda holat joriy etdi. Tabiiy ofatlarga qarshi kurash boshqarma boshlig'i Doni Manardoning ta'kidlashicha, favqulodda holat yaqin 1-2 hafta ichida bekor qilinishi mumkin. Boshqarma Mamuju va Majini viloyat va tumanlariga 4 milliard rupiya mablag' ajratgan. Shuningdek, tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish doirasida chodirlar, adyol, niqob va boshqa zarur buyumlar yetkazib berilgan. 14-yanvar kuni Indoneziyada 6.2 balli yer osti silkinishlari sodir bo'ldi. Tabiiy ofat oqibatida 60 dan ortiq bino, xususan mahalliy gubernator ofisi hamda mehmonxona kast yetgan. Ma'lumotlarga qaraganda 10 nafar shifokor va bemorlar ham kasalxona vayronalari ostida qolgan. Ayni paytda qutqaruv ishlari davom etmoqda. Germaniyadan qaytgan Navalniy aeroportda hibsga olindi. Aleksey Navalniy Germaniyadan Rossiyaga qaytib kelishi bilan aeroportda hibsga olindi. Sheremetyevo aeroportida jazolarni ijro etish federal xizmati tezkor boshqarmasi qidiruv bo'limi xodimlari 2020 yil 29 dekabrdan beri qidiruvda bo'lgan, shartli qamoq jazosiga hukm qilingan Aleksey Navalniyni sinov muddatini ko'plab marta buzgani uchun hibsga olishdi. Dekabr oyida mamlakat tergov qo'mitasi Navalniyga nisbatan katta miqdordagi firibgarlik uchun jinoiy ish qo'zg'atdi. Unda qayd etilishicha, Navalniy o'zining loyihalari uchun xayriya shaklida to'plangan 588 million rublning 356 milliondan ortig'ini shaxsiy maqsadlari uchun sarflagan. Navalniy Rossiyaga qaytish niyati haqida e'lon qilganidan so'ng federal jazolarni ijro etish xizmati uni hibsga olishni rejalashtirayotganini e'lon qilgandi. Aleksey Navalniyning zaharlanishi va undan keyingi voqealar haqida avvalroq xabar qilingandi. U endi aravani boshqacha olib, tumanni har jihatdan o'zgartirishga kirishadi. Shavkat Mirziyoyev Yunusobodning yangi hokimi haqida. Prezident Shavkat Mirziyoyev 15-yanvar juma kuni Toshkent shahri va Yunusobod tumani faollari bilan uchrashuvda tumanning yangi hokimi Jahongir Ibrohimov haqida so'z yuritdi.
Jahongir Ibrohimovning Yunusobod tumaniga yangi kuch sifatida kelganini ta'kidlandi. Ibrohimovning tajribasi bor, uni Sirdaryoda sinab kelganman. Bektemirda ham 4 oy ishladi. Bu repetitsiya edi. Endi mana shu 352 ming aholisi bor tumanning hokimiga aylandi. U Sirdaryoning og'ir kunlarida viloyat hokimining o'rinbosari bo'lib ishlab, tajriba orttirib qaytdi. Ibrohimov isrofgarchilikni ham ko'rib keldi. U Toshkentning issiq suvlari, kottejlari, do'konlari, farovon ko'chalari, nurli chiroqlarni qadriga yetadi. Yunusobodga yangi kuch kelyapti va bu kerak edi. Uning nomzodi sessiyada tasdiqlandi. U endi aravani boshqacha olib, tumanni har jihatdan o'zgartirishga kirishadi. Buning uchun hamma imkoniyat bor, dedi davlat rahbari. Prezidentning ta'kidlashicha, agar Jahongir Ibrohimovga mahallaning hidi yoqmasa, u ishdan ketadi. Men Ibrohimovga yo Yunusobodda katta ishlarni qilasan yoki ishonchni oqlamaysan degan masala qo'ydim. Shuning uchun u Raskladoshka bilan keldi tumanga. U hokimiyatda yotmaydi. Sektor mahallasida jamoasi bilan borib yuradi. Agar unga mahallaning hidi yoqmasa, ketadi. Menga mahallaning hidi yoqadi. Mahallaning hidi bu xalqning ovozi. Ana shunday ishlasa, xudo xohlasa rejalarimiz, ko'zlagan maqsadlarimiz joy-joyiga tushib, amalga oshadi. Yunusobod yanada ko'rkamlashib, rivojlanadi, deydi Shavkat Mirziyoyev. Buxoroda 20 nafar ichki ishlar boshqarmasi xodimi salbiy xatti-harakati sabab xizmatdan bo'shatilgani ma'lum bo'ldi. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi tizimida faoliyat yurituvchi 20 nafar xodim salbiy xatti-harakati sabab 2020 yil xizmatdan bo'shatilgan. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Aliyev ma'lum qilgan. Ta'kidlanishicha, 2020 yil Buxoroda og'ir tan jarohati yetkazish jinoyatlari 11 taga, nomusga tegish 6 taga, bosqinchilik holati 4 taga, talonchilik 2 taga, o'g'irlik 96 taga, bezorlik 33 taga, firibgarlik 367 taga, tovlamachilik 3 taga, transport vositasini olib qochish 1 taga, o'rtacha og'irlikdagi tan jarohati 63 taga, yengil tan jarohati yetkazish 129 taga ko'payishiga yo'l qo'yilgan. Jinoyatchilikka qarshi kurashning asosiy prinsipi sifatida faqatgina jinoyatning oqibatlari bilan kurashish emas, balki ularning barvaqt oldini olish masalasini ham qat'iy shakllantirish muhim. Buxoroda har bir profilaktika inspektorga o'rtacha 3425 nafar aholi to'g'ri keladi. Ayni kunlarda 83 nafar profilaktika inspektori 2 va undan ortiq mahallalarda xizmat qiladi. Shu bilan bir qatorda kelgusida mahallalarda jinoyatchilikning oldini olishda hamda huquq tartibotni ta'minlashda ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan hamkorlikni kuchaytirishni maqsad qildik. Ular bilan tashkil etilgan tun va tungi guruhlarda profilaktika tadbirlarini tashkil etsak, ancha ijobiy natijalarga erishgan bo'lar edik, deydi Shuhrat Aliyev. Boshqarma boshlig'i matbuot anjumanida jurnalist va blogerlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytarar ekan, tizimni nopok xodimlardan tozalash borasida amalga oshirilgan ishlar haqida ham gapirib, 20 nafar ichki ishlar xodimi salbiy asoslarga ko'ra ishdan bo'shatilganini ochiqladi.